bugun shavkat mirziyoyev o'zbekiston respublikasi prezidentligiga nomzod sifatida yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining mamlakatimizdagi prezident saylovini kuzatish bo'yicha missiyasi rahbari Owen Murphy bilan uchrashdi demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byuro yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining yetakchi institutlaridan biri bo'lib uning faoliyati insonning asosiy huquq va erkinliklariga rioya etilishini ta'minlash demokratik institutlar va fuqarolik jamiyatini mustahkamlashga ko'maklashish masalalarini qamrab oladi demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byuro mamlakatimizdagi prezident va parlament saylovlarini kuzatishda 1999 ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yildan buyon ishtirok etib kelmoqda ikki ming yil dekabr oyida byuro ilk bor o'zbekistonga davlat rahbari saylovini kuzatish uchun o'zining to'laqonli missiyasini yo'lladi bu galgi prezident saylovini kuzatish uchun ham xuddi shunday delegatsiya o'zbekistonga keldi ushbu birlashgan xalqaro missiya tarkibida byurodan yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti parlament assambleyasidan va yevroparlamentdan kuzatuvchilar kirgan uchrashuvda demokratik yangilanishlarni amalga oshirish saylov qonunchiligi va saylov jarayonlarini takomillashtirish shuningdek bo'lajak muhim siyosiy tadbirni xalqaro norma va standartlarga muvofiq tayyorlash va o'tkazish masalalari yuzasidan fikr almashildi tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati o'zbekiston liberal demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzodning saylovoldi platformasidagi ustuvor yo'nalishlar ham ko'rib chiqildi weekand besh hafta davomida o'zbekistondagi siyosiy partiyalardan prezidentlikka ko'rsatilgan nomzodlar bilan uchrashdik bugun esa o'zbekiston liberal demokratik partiyasidan nomzodi qo'yilgan janob shavkat mirziyoyev bilan uchrashish imkoniga ega bo'ldim muloqot davomida men boshqa nomzodlarga bergan savollar bilan shavkat mirziyoyevga murojaat qildim bu yakshanba kuni bo'lib o'tadigan prezident saylovi arafasidagi missiyamizning muhim qismi hisoblanadi uchrashuvlar davomida nomzodlarning saylov oldi kampaniyalari qanday o'tayotganligi bilan tanishdik ayni paytda ushbu jarayon bo'yicha kuzatuvlarimiz davom etmoqda 8 oktyabr kuni biz saylov oldi kompaniyalari bo'yicha ayrim xulosalarimiz qayd qilingan hisobotni ma'lum qildik ammo yakuniy xulosalar prezident saylovidan so'ng e'lon qilinadi unda saylov qonunchiligidagi o'zgarishlar bu jarayonda xalqaro tajribaning qo'llanilishi prezident saylovining ushbu belgilangan me'yorlar asosida tashkil etilishi bilan bog'liq xulosalar o'rin oladi mazkur yakuniy hisobot saylov kunining ertasiga e'lon qilinadi va unda saylov oldi jarayonlaridagi kuzatuvlarimiz bo'yicha baho ham qayd qilinadi